sport yangiliklari, qisqa satrlarda. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Shahram G'iyosov Amerika Qo'shma Shtatlariga jo'nab ketyapti. Professional bokschimiz Shahram G'iyosov O'zbekistondagi qisqa ta'tilini yakunlab, AQShga jo'nab ketadi. Shahram Meksikada o'tkazgan jangidan so'ng O'zbekistonga qaytgan va orada Turkiyaning Antalya shahrida o'z mahorat saboqlarini namoyish etgan edi. Ta'til yakunlandi va bugun Amerikaga yo'l olyapman. Qisqa fursatli dam olishdan so'ng yana zalga qaytaman. Tez orada navbatdagi jangim sanasi aniq bo'ladi. Katta ehtimol bilan noyabr oyida ringga ko'tarilaman, deydi G'iyosov. Shahram G'iyosov 25-avgust kuni Meksikada kolumbiyalik sobiq jahon chempioni Darlis Perisga qarshi jang o'tkazib, raqibini 30-soniyada nokautga uchratgandi.